Nima baqir chaqir. Xo'p, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Porix Minecraft. Bugungi videomizda mana shu 12-qishloqda 3-qismini olamiz. Qani ketdik. Xo'p. Icha chiqaylik, nima baqir chaqirni? Xo'p. Ketdim. Xo'p. Mayli, yuraylik. Mana ular pishadi. Mayli. Qani, ye, nima житель yig'iladi? Vooo, katta vaqt ochildi. Ye. Ular jinni bo'lib qolibdi. Ye, beri keldingizmi? Salom alaykum. O, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Man shu qanaqadir Tenta marketmi ochilganiga keluvdim shu. Mashina avtosalon ko'rdingizmi? Ochildi yangi avtosalon. Ha, o'zim ham soat 6 dan turibman. 9 gacha uxlaysizmi, qo'shni? Ha, endi shunday bo'lib qolibdi. O, yaxshi ekan magazin. O'z как раз chanqovdimda, напиток olib chiqay. Salom alaykum, брат. Alaykum assalom. Qaraysiz menga? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Напитка bormi? Ha, bor. Qaysi sandiqqa? Ha, bor. Bumi? Amma bitta suv nechi pul? 3000. 05 mi bu? Ha, 05. Ha, 3000. Bitta kola bor ekan, to'g'rimi? Sandiqqa qo'yaman. Ha, Qarzga berasiz, aka. Ha, mayli. Bu o'zi nima? Kola, kola, kola o'rnim. Ko'ryapsizmi kola? Men, qo'shni, Rahmat. qarz Rahmat. to'lab qo'ydim. Rahmat, брат. To'laysiz keyin qachon. Qarzga berdim. Nechi pul? Bilmayman, narxini o'zingiz ayting. 7000. O, rahmat, брат. E, bering. E, bering. Mazda nechi pul? Shu ishga keldim. E, Mazdami? Qo'shni qarang, Mazda 13 000 dollar. 13 tada, 13 ta anavi berasiz. 13 ta emas shu. 3 пачка degan. Mana shu Mazda. Lekin yaxshi mosin mashina. Golf. McLaren Golf emas, брат. E, bering. E, mana pulni oling. E, to'xtang, to'xtang. Ko'raman. Bo'pti, брат. Oka qarang. Tomoshani test drive qilaman. Ha, ketaman. Aka. Mayli, qilavering. Aka. Men hamma pulimni. Boshqa so'ramang. Qo'shni. Yo'q, tabriklayman, qo'shni. A, qo'shni, o'zingiz mashinangiz qaysi? Unisi mashinangiz qani? Ha, safarga sotyapman. Ye, Avtobusga ketdim. ye. O'qimam. Yarim yo'lda motor buzilib qoldi. Bu ham xuddi o'sha mashinangizda bu ham. Faqat tuning variantida. Bu ham McLaren, mashinangiz ham McLaren. Bitta haydab ko'raylik. Ko'raylik, qo'shni. To'xtang, напитка ichaylik. Oh, yaxshi ekan lekin. Qo'shni, мусорка qayerga edi? Ha, bular buyoqqa edi. Hop, ketdik, do'stlar. Manga nima kirdingiz? Yo'q, Manga nima kirdingiz? E, plyusni qo'yib qo'yaman, e. Shunga ham vahima. E, qo'shni, kecha bitta yangilik chiquvdi bizning qishloqqa, aytaymi nima? Qarang, kartoshka hammasi ekinlarni pishganini sotsangiz, men sizga pul beray. Beray. Ha, hozir pul yetarli menga. Ko'proq bo'lsa yaxshi-ku. Брат, Bir ikkisimga ko'paya. Shunaqa. Ha, ichagim og'rib qoldi. Nimadir. Ximikat ichasiz siz hozir. Ximikat emas, ey. Qaysi xildagi? Ximikat emas, ey, qo'shni. Xo'p, Kola pola olib turasiz. Qo'shni, menga 30 ta qo'shib turmaysizmi? 30 ta pul. Avvali kerak emas. Qo'shni, man sizni bilmadim-u. Mani ishim hozir aytaman. Qo'shni, man ikkilan kiysaman. Men 2 bo'ldim. Necha? Mana men 3 ta kartoshka olib keldim. Boshqa chiqmadi. Nima deysan? Mana shu 3 tani beraman sizga. Xo'p, endi mehnat haqqimni olaman. Menda 10 ta ichida 3 tasi. Ha, shunday. Bo'ldi. Lekin yaxshi foyda ko'rolmadim. Nimadir? Bo'pti, men yaxshi dam oling. Pishakka yordam beramizmi? Bering. A? Pishakka yordam beramizmi? Mana tush. To'xtang. To'xtang aka. To'xtang. Hozir kelaman. Bo'ldi, yordam etdik. O'z pastlikdan. Urib, a? Ana, farq yo'q. Hop, короче, moshin olishga keldim do'stlar. Короче, brat, menga hamda Subaru'mi nimadir kerak. O'sha ko'k moshin bor ekan, Mazda oldi. Ha? O'shani bering, nechi pul? 3 pachka. Bo'ldi, 3 pachka. 3 pachka bo'lsa, 3 pachka. Mana 1, 2, 3. Bankrot qilib qo'ydingiz aka, mayli. Mana mashina oldik do'stlar. Vah, вообще zo'r mashina. Qaranglar, yurish kuchini qaranglar. Men ikkita mashina oldim, tabriklang. Bittaga suyunchi beraman. Hop, yopamiz. Hammaga xayr, sizlar bilan men Power X Minecraft bo'ldim. Kanalimga obuna bo'lib ketinglar va hammaga xayr.